Assalomu alaykum akalar, ukalar. Mana xudo xohlasa navbatdagi obyektimiz ham shiferga tayyor holatga olib keldik. Materiallarimiz konteyner profildan bo'lgan materiallar. O'zingizlar ko'rishlaringiz mumkin. Kimda shunaqa joylar bo'lsa, ekrandagi nomerlarga bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Mana bu yopilgan holati, hozirgi obyektimizni tepadan ko'rinish holatlari. Xizmatlarimizni O'zbekiston bo'ylab nomerlarimiz 88 lik kodi bilan 978 78 07. Shunga o'xshash uy tomlari, katta-katta здания, zavod, fabrika ishlab chiqarish, мойка xonalarning ustilari 24 metr, 25 metrgacha без ustun yopib beraveramiz. Mini arenalar, xizmatlarimiz O'zbekiston bo'ylab. Mana мойка xonalarini ustilari yopilgan, мойка xonani ichidan ko'rinish holatlari mana o'zingizlar ko'rishlaringiz mumkin. Narx-navolarga keladigan bo'lsak, 170 mingdan kvadrati 300 mingga to'g'ri, joyga qarab, qanday bo'lishiga qarab narx aytib beramiz. Ekrandagi nomerlarga bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.